Boy bilan miskin kishi qo'shni edi bir zamon. Bir-birlariga doim oqibatli mehribon. Hatto bolalari ham birga edilar harchoq, goh u goh bu hovlida o'ynashib quvlashmachoq. Boy bilardi qo'shnisi yashardi kamtar, yupun, dasmoyasi bir arqon terib sotardi o'tin. Ne bo'lar o'tin puli? Axir uyda 8 jon. Boy kambag'al qo'shniga qilib turardi ihson. Boy o'ylardi. Bolalar gohida urushganda bergan narsalarimni qilmasinlar pisanda. Hech bir jonga bildirmay ul-bul olib bozordan kirgizib turar edi begona xizmatkordan. O'ylardi. Har narsamda haqqi bor qo'shnimning ham. Topganimni u bilan ko'rishim kerak baham. Boyning yordami bilan qutga to'lib ayvoni, o'tinchining har kuni qaynar edi qozoni. O'tinchi bu ihsonning kimdaligin bilardi. Dasturxonda pilxona boyni duo qilardi. Bir kuni boy ish bilan uzoq bir yurtga ketdi. Yo Qashqar, yo Misrga va yoki Turkga ketdi. Safari sal cho'zilib, o'zga yurtda qoldi boy, charchab qaytdi uyiga, bo'lganida 6 oy. Xotiniga olib qo'y deb aqcha berdi xaltada. Dedi, "Bu hajning puli, jo'nayman shu haftada." Xotinidan so'radi, yechayotib maqsini. "Tinchlikmi mahallada? Qo'ni qo'shni yaxshimi? O'tinchi qo'shni qalay? Bolalari omonmi?" Xotini dedi, "Yaxshi, buncha qoyitmang jonni. Bir qizchasi o'lganda qabristonga eltishdi. Shundan keyin negadir birdan boyib ketishdi. O'g'lingiz kirgan ekan, bu yoqqa kel demapti. Yeyayotgan go'shtidan biron tishlam bermapti. Bolam yegisi kelib, yig'lab kirdi uyimga. O'shandan beri o'ylab yetolmayman uyimga. Mo'min odamning axir bo'lmasmi qo'li ochiq? Qo'shningiz boy bo'lib ketgach, bo'lib qoldi qizg'anchiq." Boy shod bo'ldi har qalay, o'tinchi och qolmabdi. Ammo go'shni boladan qizg'angani bo'lmabdi. Boy safardan qaytganin yon qo'shni bildi-yu, ziyorat qilish uchun boynikiga chiqdi u. Salomlashib o'tirib, suhbatlashgandan keyin boy debdi qo'shnisiga, "Bir gapim bor, aytayin. Go'sht yeb turgan ekansiz, kirgan ekan o'g'ilcham. Xafa bo'libdi, unga bermabsiz biron tishlab." O'tinchi dedi, "Uzr. Qo'shnijon, ayt menda. Bir oy juda qiynaldik. Siz safarda yurganda o'zim betob bo'lgandim, halovatim buzildi. Och qoldik, bir qizchamning non deb joni uzildi." Bir necha kundan keyin qo'limda arqon bilan dalaga chiqdim uyga, zora qaytsam non bilan. Harom o'lgan bir eshak chiqdi shundoq yo'limdan. Bolalarimni eslab bir gap o'tdi ko'nglimdan. Ochlikdan o'ldi qizim, xotinim ham o'saldir. Ey Alloh, endi bizga bu o'laksa haloldir. Olib keldim uyimga shu eshakni nimtalab, tuzlab qo'ydim bir xumga, go'shtni burda burdalab. Haromligin bilganda o'g'lingiz go'sht demasdi, bizga halol edi-yu, sizga halol emasdi. Ochlikdan bolalarim bo'ldi suyagu teri, yemishimiz o'sha go'sht mana bir oydan beri." Qo'shnisin kuzatdi-yu, boydan chiqdi istma. "Safarga bormay o'lay, nima qilib qo'ydim-a? Shularga tashlab ketsam yegulik bo'lmasmidi? Och qolmaganda balki qizaloq o'lmasmidi? O'laksa yeb o'tirsa ochlikdan qo'shnim mana Ka'bada haj umra qilishimdan ne mana?" Boy haj pulini chiqarib o'tinchiga tutqazdi. Bolalarin ham uning atrofiga o'tqazdi. Labbayka deb Ka'baning qilganday tavofini 7 marta aylandi ularning atrofini. 3 kundan so'ng hojilar ketishdi haj qilgani.
ketishdi Alloh uchun mol jonin xarj qilgani. 3 oy deganda bir-bir qaytib keldi hojilar, do'konda boyni ko'rib hayron bo'lishdi ular. Hojim, Ka'batullohdan qachon qaytib keldingiz? Qanot chiqdimi yoki shamol bo'lib yildingiz? Axir aytgandingiz-ku, 15 kun qolaman, sizlar boraveringlar, sizdan keyin boraman. Bizdan berib yorgandingiz, sovg'a salomli tugun eltib bermoqchi edik uyingizga shu bugun. Boy hayron derdi. Axir borganim yo'q hajgaman. Hojilar uning so'zin olishmasdi aslotan. Axir Ka'batullohni birga tavof qildik-ku, namoz vaqtida 5 vaqt yonma-yon o'tirdik-ku. Yolg'on Arafa kuni yetib bordik minoga, Arofatda o'tirib xitob qildik Allohga. Duo qilib o'tdingiz Hajarul Asvatni ham, birga qurbonlik qildik, birga qirqdik sochni ham. Hojim, omonatingiz. Mana tugunni oling. Yo'lda charchab qolibsiz, biz ketdik. Yaxshi qoling. Boy yig'lar edi faqat tiliga so'z kelmasdi. Qo'lida tugun unda ne borligin bilmasdi. Boy tugunni bag'riga bosdi-yu chopdi uyga. Ko'rib turgan odamlar bari ergashdi unga. Farishtalar tutgan bu tugunda ne yo Alloh, joynamozmi, kitobmi, libosmi yo to't yo. Chap ko'ksida yuragi pitirlardi misli qush. Uyga kelib otsa nafis mato Ka'ba posh. Alloh akbar deya yig'lab qildi munojat bir gunohkor bandanga Rabbim bu ne inoyat. Axir nodonligimdan soldirdim gul g'unchasin, bo'ynimdagi uvoli yon qo'shnimning qizchasin. Boy yig'lardi. Kechir deb ne qilarin bilmasdi. Hoji bo'ldimi bunga ishongisi kelmasdi. Alloh bir farishtani o'xshatib qo'yib boyga tushirgan bo'lsa ne tong hojilar turgan joyga. Boy tusida farishta bajarib haj amalin bergan bo'lsa ne ajab sovg'ali tugunchagin. Mushkambar isiga to'ldi boyning hovlisi. Yig'ildi uzoq, yaqin va o'tinchi qo'shnisi. Boy dedi: "Ey yaxshilar, ko'p edi kami ko'stim, meni hajga yuborib hoji qilgan yon qo'shnim." Boy qo'shnisini quchoqlab odamlarga bildirdi. Qo'shni tomon devorga Ka'ba poshni ildirdi. Ko'zga surib odamlar o'ptilar Ka'ba poshni, haq nazdida shunchalar aziz ekanmi qo'shni. O'sha kuni tiniqib hoji boy qoldi uxlab. Tushida Ka'ba o'zi kelganmish uni yo'qlab. Boyni o'tkazib qo'yib barmog'iga deb sana atrofida 70 bor aylanayotganmish Ka'ba. Xullas, Ibrohim qurgan Ka'bani kim bilmaydi? Bu tosh uyda haq o'zi istiqomat qilmaydi. Ana bayt, ana Ka'ba, qodir bo'lsang chop, yugur. Alloh o'zi qurgan uy mu'minlarning qalbidir. Ularga bir nazar sol. Biri turar nurlanib, ilmi ma'rifat ila to'lib toshib qurlanib. Biri ilmsizlikdan qop qorong'i shib shidon, birida fahsh zinoga da'vat qiladi shayton. Sizni shu kabalarga chorlayman ey hojilar, hammamiz yig'ilishib qilamiz katta hashar. Kim mablag'i, kim kuchi, kim ilm bilan kelsin, kim hunar, kim shirin so'z, kim bilim bilan kelsin. Bo'yni tiklash haqqa yetmoq bilan barobar mard bo'lsangiz shu ulug' uydan qolmang, birodar.